Assalomu alaykum, adabiyot muxlislari. Men sizlarga bugun bir yirik olim, navoiyshunos Abdukadir Hayitmetov to'g'risida gapirib bermoqchiman. Abdukadir aka O'zbekiston navoiyshunosligida o'z o'rniga ega, chunki u kishi ijodining boshida Alisher Navoiy she'riyati lirikasini tadqiq qilganlar. Keyin Navoiy bo'yicha asarlarini chiqarishda, ularni tadqiq qilishda Temuridov davri adabiyotini o'rganishda hamda an'anaviy navoiyshunoslik konferensiyalarini o'tkazishda juda katta xizmatlari bor. Bir navoiyshunoslik konferensiyasida men ishtirok etdim va Alisher Navoiy asarlarini sonini 33-ta Alisher Navoiyni asari kulliyotida bor deb aytgan edim. Konferensiya oxiriga kelib Abdukadir aka aytdilarki, Abdumajid, siz Navoiy asarlarini sonini 33-ta dedingiz. Aytdim, Alisher Navoiyni eng tabarruk asarlari qo'lyozmasi kulliyotida shams naqshida shu 33-ta asar nomi qayd qilingan desam. Yo'q, u shoirlari har bitta she'r bitta asar hisoblanadi. Shunda Alisher Navoiyni masalan Azoinul Maonidagi g'azallarini olsak, ular juda ko'p. Undan tashqari, mana shu Azoinul Maonida Alisher Navoiy 16 she'riy janrda ijod etgan. Uni asarlarini Azoinul Maonini bitta asar deb olish noto'g'ri bo'ladi dedi. Bu yerda Abdukadir aka haq edilar. Keyin men ilmiy tadqiqotim o'sha Zahiriddin Muhammad Bobur bilan boshlandi. Men nomzodlik dissertatsiyamni tugatishim bilan o'z kuchimni o'sha Hazrat Alisher Navoiyning zinatli qo'lyozmalarini o'rganishga bag'ishladim va ana shu sohada ma'lum ishlarni qilib doktorlik ustida jiddiy ishlamoqchi edim. Endi ma'lum sabablar bo'lib meni chalg'itishdi. Undan so'ng biz shoshnoslik instituti miniatyuralarni tafsir qilishga kirishdik. Buni bunga akademik Galina Pugachenko va Asomiddin O'rinboyevlar rahbarlik qilishdi. Bungacha ma'lum ishlarni filologiya fanlari nomzodi Boriy Vahobova qilib qo'ygan ekan. Biz u kishini ishlaridan foydalandik. Men shogirdim Shoniyoz hamda tarix fanlari doktori Elmer Ismoilova uchalamiz shu ishga kirishdik va 80-85 yillar shu ishni rus tilida 2 yilda amalga oshirdik. Endi u paytda bu kitob chiqmay qoldi. Keyinroq mana 2001-2004 yillarda bu kitobni nashrga tayyorlash meni zimmamga tushdi. U paytda Elmira Ma'rufovna 2 yilga qatnashaman deb qatnashdilar, lekin qisman qatnashdilar, qolganini men o'zim qilishimga to'g'ri keldi va shu kitob ham dunyo yuzini ko'rdi. Undan keyin men o'sha 80-84 yillarda qilgan ishlarimni yig'ib qarasam, Navoiy qo'lyozmalar bo'yicha ancha ishlar yig'ilgan ekan. Shuni Muzaffar Muhiddinov bilan maslahatlashib, u kishi yoshlariga ilmiy ish qilaman deganlarga xayr-hoy edi. Menga alohida xona ajratildi, kompyuter ajratildi, menga imkoniyat yaratildi. Men dissertatsiyaning birinchi variantini tugatib Muzaffar aka ketdim. Muzaffar aka, men ishni tugatdim desa so'radilar. Mavzuingiz nima deb aytib, Alisher Navoiy asarlarini rasmli qo'lyozmalari. U kishi kuldi. Afandi ekansiz nomlar. 50 yildan buyon Alisher Navoiy ijodini o'zbek tili va adabiyoti instituti o'rganadi. Bu yerda Navoiy bo'limi ham bor. Sizga biror narsa qolganmidi? Endi men qo'lyozmalar o'rgandim nomlar. Unda shundoqqa kelishamiz. Siz borasiz. O'zbek tili va adabiyoti instituti navoiyshunoslik bo'limi bor. Shu bo'limni menga sizning dissertatsiyangiz to'g'risidagi xulosasini olib kelasiz. Xo'p deb bordim. Navoiyshunoslik bo'limida o'sha paytda nisbatan yosh Ibrohim Haqqul tayinlangan ekan. Ibrohim Haqqulni oldiga kirdim, salomlashdik. Aytdim, men Alisher Navoiy asarlarini rasmiy qo'lyozmalari bo'yicha tadqiqot qilib tugatdim. Domla, bizda bu
sohada mutaxassis yo'q. Biz sizni dissertatsiyangizga fikr bildira olmaymiz. Shuning uchun bitta maslahatim, Abdukadir aka bilan uchrashib ko'ring. Agar o'sha kishi fikr bildirsa, bildira oladi. Boshqa bizda navoiyshunos yo'q, sizni doktorlik ishingizga xulosa beradigan. Xo'p dedim-da, keyin ustozni qidirdim, qarasam ketayotgan ekanlar. Men aytdim, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ustoz, men bitta ish qilgan edim. Hoş, nima ish qiluvdingiz? Shu Alisher Navoiyni qo'lyozmalari, ziynati va rasmlarini o'rgangandim. Lekin men bu sohada mutaxassis emasman. Endi hozir Ibrohim Haqqo bilan gaplashdim. Bo'limda sizni dissertatsiyangiz bo'yicha fikr bildiradigan bitta odam shu Abdukadir aka, boshqalar fikr bildira olmaydi dedi. Endi shunda ham bilmadim, men bu sohada mutaxassis emasman. Majburiyatni o'zimga ola olmayman dedi. Keyin men domlaga aytdim. Domla, hozir yoshim mana 60 arafasida. Mani ishimni o'qib ko'ring. Ma'qul bo'ladi desiz, yoqlayman. Agar bu ishingiz arzimaydi desiz, doktor bo'lishim shart emas, fan nomzodiman. Hali ham odamlar meni yozganlarini biladi. Desam, xo'p, mayli deb dissertatsiyam u 400 betlik kattagina papkada olib ketdilar va bir oydan keyin domla menga telefon qildilarki, Abdumajid, kelib men ishingiz to'g'risida fikrimni yozib qo'ydim, olib keting. Endi boshida uncha rozilik bildirmaganicha yuragimni hovuchlab bordim. Domlani uylari mana shu qo'yliqni yo'lida edi, qidirib topib borib kirdim, salomlashdik. Mishnamgina yaxshi edi, lekin olimning xonasiga o'xshab hamma yo'q kitob edi, kitob javonlari, kitoblar. Keyin men papkada bergandim dissertatsiyam. O'sha dissertatsiyaning ustida bir varaq qog'oz qo'lda yozilgan. Kadada sizni dissertatsiyangizni men qiziqib o'qib chiqdim. Men o'zimning fikrimni yozib qo'ydim, mana borib Muzaffar akaga aytasiz dedi. Men xursand bo'lishim ham, xafa bo'lishim ham bilmayman. Bir varaqning ichida nima yoziladi, 400 betcha ish qilgan bo'lsa, xo'p deb olib sekin ko'chaga chiqib o'qisa, o'sha bir varaqning ichida men bu dissertatsiyani juda ham qiziqib o'qib chiqdim. Bu navoiyshunoslikka qo'shilgan hissa degan xulosa beribdi. Bundan men xursand bo'ldim. Keyin Muzaffar Muhiddinovich Xayrullayevga borib, shunaqa domlaning roziligini oldim dedim. U kishi ham xursand bo'ldilar. Mana shu domlani oq fotihasi bilan men Navoiy asarlari qo'lyozmalari ziynati va rasmlari to'g'risida avval doktorlik ishini qildim, keyin Kamoliddin Behzod muzeyiga direktor bo'ldim, boshqa lavozimlarga ham ko'tarildim, keyin oxirida mana bir nechta kitoblarim chiqdi, keyin manbashunoslik darsliklarim chiqdi, keyin ikkinchi o'g'lim Mirzo Askariy aytdiki, dedi, siz Navoiy bo'yicha dissertatsiya yozganmidingiz? Ha, yozgandim. Nega chiqasmadingiz? Aytdim, hali vaqtim bo'lmadi. Yoshini chiqazaylik dedi. U meni majbur qildi, yordam berdi. Natijada mana shu Abdukadir aka Hayitmetov oq fotifasi bilan va yordami bilan men yoqlagan Alisher Navoiy asarlarini 15-16 asrdagi qo'lyozmalari, badiiy asarlari degan kitob ham chiqdi. Men YouTube'da o'z kanalimni ochgandan buyon ustozlarim, boshqalar to'g'risida ko'rsatuvlar qildim va yaqinda O'zbekiston sharqshunoslari kitobini varaqlaganda Abdukadir Hayitmetov to'g'risida ma'lumotga ko'zim tushdi va u kishini menga ko'rsatgan beg'araz yordami va umuman navoiyshunoslikka qo'shgan hissasi to'g'risida yoshlarga gapirib bermoqchi bo'ldim. Bu menimcha shu o'z davrida, lekin bitta narsani aytish kerak, Abdukadir aka bilimi juda kuchli bo'lishi bilan juda ham kamtar odam edilar va o'sha o'zbek tili va adabiyot instituti direktor o'rinbosari, bo'lim mudiri bo'lib ishlagan, juda
juda ko'p konferensiya boshqalarda ishtirok etgan, lekin hech qachon o'zini ko'rsatmagan. Lekin ma'lumotnomaga qarasak, u kishi 2 marta Beruniy mukofotini olgan ekanlar va boshqa nimada ham bir marta aytishdi. Abdukadir aka nomzodini davlat mukofotiga tavsiya qilishmagan ekan, birinchi prezident ro'yxatini ko'rsa, Abdukadir akaning nomi yo'q, keyin aytibdi bir Navoiy to'g'risida televizorda ko'p chiqadigan bir kattar odam bor. Ha, Hayitmetov nomli. Ana shuni qo'shinglar, buyuk xizmatlari uchun ordeniga u odam munosib deb Abdukadir akani xizmatini yuksak qadrlagan ekanlar. Umuman Abdukadir aka ham o'zlari juda ko'p kitoblar chiqardi, tadqiqot olib bordi va doim yoshlarga mana shu ilm fan o'rganishda beg'araz yordam berdi. U kishini oxirati obod bo'lsin. Va ko'rsatuv sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, like bossa sizlar deb umid qilaman va kimki a'zo bo'lmagan bo'lsa, a'zo bo'lib qo'yishsa xursand bo'laman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.